Assalomu alaykum, do'sti birodarlar. Suvlarda charchamayapsizlarmi? Hozir sizlarga bitta narsa ko'rsataman. O'ynamagan odam ham o'ynagisi kelar ekanda bu yerda borib shaxmat. Hozir bitta rangli mebel ko'rsataman, bitta baho berasizlar o'zinglar. Menga mana bunisi Tiffany degan rangi вообще chiroyli ekan. Telefon sal. Bunisi ham chiroylilik. O'zinglar ehtiyot qilinglar.